Mana bu davrada juda ham ko'p onajonlar ishtirok etishyapti. Hoji onalar ishtirok etishyapti. Ammalar, xolalar ishtirok etishyapti. Bular barchasi onajonlar. Baxtimizga sog' bo'linglar. Dunyoda eng go'zal so'z Alloh so'zi ekan. Ikkinchi go'zal so'z ona so'zi ekan. Bugun o'tirib hammamiz niyat qilyapmizki, kelin poshshamizga ham yanagi yil onalik martabasi nasib qilsin deganlar bitta qarsak chalib qo'yalik. Dilbarxon onajonimizni joylari jannatda bo'lsin. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Allohning xohishi hayot davom etadi. Jonibek onajonning ruhlari shod bo'lsin. Men bitta voqea esimga tushib qoldi. Rahmatli hoji onam gapirgan gaplarini sizga aytib beraman Jonibek. O'shani siz ham o'zingizga qabul qilib oling. Rahmatli hoji onam aytardilar. Bolam, bizga o'tib ketganimizdan keyin onam o'ldi deb o'ksinmaysan. Chunki seni haqqingga duo qilgan har bir O'zbekistonning onasi seni onang bo'ladi derdilar. Ana endi mana shu yerda o'tirgan barcha onalarni o'zingiz onangizday qabul qiling. Onangizning ruhlari shod bo'lsin. Raisimiz to'yni boshida aytib o'tdilar. Ruhlari hozir quvnab, mana shu to'yxonada yayrab, maza qilib yuribdi onajonimiz. Onajonimiz hayot, ona hech qachon o'lmaydi. Shu bor onajonimiz uchun, Dilbarxon onajonimizni ruhlari uchun, ana shu yerda ko'rib turganlari uchun bitta qo'shiq aytib beraman. Sizga doim ruhlari yor. Har doim duolardalar. Sizni yoningizdalar Jonibek. Shu uchun mag'rur yonimda dur yonimda onam deb yuring. Hozir endi hozirgi qo'shiqni Dilbarxon onamiz ruhlarini eslab yonimda dur yonimda onam deb aytib berishga ruxsat berasizlar. Bo'ylarimga parvona bo'lib yonimda dur yonimda onam. Man quvonmay kim ham quvonsin. Yonimda ku yonimda onam. Bo'ylarimga parvona bo'lib yonimda dur yonimda onam. Man quvonmay kim ham quvonsin. Yonimda ku yonimda onam. Onasi bor sulton bo'larkan, bekamu bearmon bo'larkan, duo qilib quli tolmaganan, yonimda dur yonimda onam, yonimda ku yonimda onam. Bo'ylarimga parvona bo'lib yonimda dur yonimda onam. Man quvonmay kim ham quvonsin. Yonimda ku yonimda onam. Yaratganga beadad shukr, kunim fayzga to'lib o'tmoqda. Yuragida beminnat mehr, uyda meni onam ruhi kutmoqda. Kelarmu deb yo'limga qarab, sovib qolgan choyni yangilab, dasturxonga issiq non o'rab, uyda onajonim ruhi kutmoqda. Yashnab turgan bog'u dilimni, onamsiz topolmayman yo'limni. Tirikchilik qo'yvor qo'limni, uyda onajonim kutmoqda. Chiroyli qarsagilarni onajonimizning ruhlariga bag'ishlab qo'yasiz.
Salomat bo'linglar.